Mana mandan rozi bo'ling. Voy, to'y o'tmasin. Rozimisiz? To'y o'tmasin dedim. Ko'ngillarga yoqar uning shirin nolasi. Chiqay desam yo'lim to'sib. Hamma keldi, hamma keldi deyishadi. Yo'q, voy ammasi, siz rozi bo'lishingiz kerak. Duo qilib qo'ying, kelin kuyov. Voy, sizga tort qolmabdi. Uyda yeysiz. Qo'lini ushlasang o'lasan ekan. Endigi so'z navbatimiz kuyovimizni onalariga. Onaxon, keling, marhamat. So'z navbati sizga. Bu kunni biz 26 yil kutdik o'g'lim bilan. Xuddi men bilan o'g'limni to'yi bo'layotgandi.